Men ingliz tilini bir yildan buyon o'rganayapman, lekin hali ham ingliz tilida speaking qila olmayman. Salom do'stlarim. Agarda ko'pchilik o'quvchilarda uchraydigan ushbu muammo sizda ham bo'lsa, va'da beramanki, mana shu videoning oxiriga qadar siz ingliz tilida gapirishni boshlaysiz. Chunki men sizga bugungi videoda speaking bo'yicha eng kerakli qoidalar va strukturalarni o'rgataman. Qani ketdik. Ingliz tilida gapira olishingiz uchun sizga 3 narsa kerak bo'ladi. Birinchidan, ingliz tilida gap tuzish formulalarini, strukturalarini bilishingiz kerak. İkincidan, gapirish uchun eng kerak bo'ladigan zamonlar va modal fe'llarni bilishingiz kerak va uchinchidan, gapirishni boshlashingiz uchun sizni so'zlashga undaydigan savollar kerak sizga. Axir qandaydir savollarga javob berishingiz kerak-ku gapirish uchun. Hozir sizga mana shu 3 narsani har bittasini dona-donalab tushuntirib beraman. Keling, gap strukturasidan, gap tuzilishidan boshlaylik. İngiliz tilida gapira olishingiz uchun albatta gapni qanday tuzishni bilishingiz kerak. Gap tuzilishi ingliz tilida 4 xil bo'ladi. Ular simple sentences, oddiy gaplar, complex, compound va complex compound gap tuzilishlari deyiladi. Siz mana shu gap tuzilishlardan 2 yoki 3tasini yaxshi o'rganib olsangiz kifoya. Hammasini bilishingiz shart emas. Chunki oxirgi turlari, ayniqsa compound complex gap tuzilishi ko'proq writingda ishlatiladi. Ya'ni insho yozganda, murakkab nimadirni yozganda ishlatiladi. Speakingda nisbatan kamroq. Keling simple gap tuzilishidan boshlaymiz. Simple bu sodda gap bo'lib, uning tuzilishi quyidagicha. İngiliz tilida gapning boshida birinchi bo'lib ko'pincha ega keladi. Ega degani bu kimdir yoki nimadir siz o'sha odam yoki narsa haqida nutqingizda gapirmoqchisiz. Misol uchun o'zingiz haqingizda I gapning egasi bo'ladi. Maktabingiz haqida my school gapning egasi bo'ladi. Egadan so'ng esa verb, ya'ni kesim keladi. Kesim degani bu siz gapirmoqchi bo'lgan odam yoki narsa nima qilmoqchi. Mana shu narsa hisoblanadi. Misol uchun I have lunch. My school is located. Have lunch is located bu verb hisoblanadi. Ingliz tilida gapning boshiga ega kesimni qo'yib olganingizdan so'ng boshqa yordamchi so'zlar keladi. Vaqtni va joyni bildiruvchi so'zlar esa gapning eng oxiriga qo'yiladi. Misol uchun I have lunch at the office every day yoki my school is located in the center of the city. Ko'ryapsizmi? Vaqt va joyni bildiruvchi so'zlarni gapni oxiriga qo'yamiz. Mana shu simple strukturani bilsangiz, siz ingliz tilida juda ham ko'p gaplar tuza olasiz. Simple gap tuzishni o'rganib olganingizdan so'ng, yanada murakkabroq, uzunroq gaplarni aytmoqchi bo'lsangiz, compound gaplarni o'rganishingiz kerak. Compound gaplar degani bu, 2 simple gapni olib, ularni bog'lovchilar yordamida nutqingizda birlashtirasiz. Misol uchun and, but yoki if kabi so'zlardan foydalanib, gaplarni bir-biriga birlashtirasiz. Misol uchun aytaylik, I have lunch at the office every day, but today I'm going to have lunch with my friend. Ko'ryapsizmi? But bilan ikkinchi gapni qo'shyapmiz. Boshqa misol beraylik. My school is located in the city center and I have to wake up early in order to go to school. Maktabim shahar markazida joylashgan va maktabga borish uchun vaqtli uyg'onishim kerak. Ko'ryapsizmi? Bog'lovchi so'zlarni o'rgansangiz, gaplaringiz uzunroq va murakkabroq chiqa boshlaydi. Ular but, so, yet, and yoki if bilan ham gaplarni bog'lasangiz bo'ladi. Bunday gaplar, bunday bog'lovchilar ko'p ularni siz grammatik kitoblardan o'rganishingiz mumkin. Ingliz tilida gap qurilishini o'rganib olganingizdan so'ng, mana shu gaplarni tuzishda kerak bo'ladigan eng kerakli zamonlar va modal fe'llarni bilishingiz kerak. Speakingni boshlashingiz uchun yoki speaking qila olishingiz uchun hamma grammatika qoidalarini, hamma zamonlarni bilishingiz shart emas. Siz uchun eng keraklilari bular present simple, future simple. Future simpleing aynan will va be going to shakllarini o'rganishingiz kerak. Be going to ham kelajakni bildiradi. Past simple o'tgan zamonda nimadir qildim. Present continuous, past continuous va modal fe'llarni o'rganishingiz kerak. Modal fe'llarning ham hammasini emas, eng keraklilari masalan should, must, have to kabilarni bilib olishingiz kerak.
Yuqorida aytgandek, hamma zamonlarni, hamma grammatika qoidalarini mukammal o'rganishingiz shart emas. Shunchaki nutqda eng ko'p ishlatiladigan qoidalarni va zamonlarni bilsangiz kifoya. Men aytayotgan qoida va zamonlarni siz Destination B1 kitobidan o'rganib olishingiz mumkin. Hattoki uning yuqori darajasi Destination B2 ni o'qishingiz ham shart emas, chunki B2 anchagina murakkab qilib berilgan, undagi qoidalar ko'proq writingga mos keladi, speakingda ko'pincha ishlatmaymiz. Agar speakingni yaxshi o'rganmoqchi bo'lsangiz, siz uchun Destination B1 kitobidagi grammatika qoidalarining o'zi ham yetadi. Mana endi siz bilan kerakli formula va qoidalarni o'rganib oldik. Endi siz speakingni boshlashingiz uchun albatta sizga qandaydir savollar kerak bo'ladi. O'z-o'zidan ingliz tilida gapirib keta olmaysiz-ku, sizdan savol so'ralish kerak. So'ngra mana shu savollarga ko'ra javob berishni boshlaysiz. Agarda speakingni siz endigina boshlayotgan bo'lsangiz, sizga maslahatim IELTS Speaking Part 1 savollarga o'z javobingizni berishni mashq qiling. Chunki Part 1 savollari tuzilishi oddiy bo'ladi va tushunish ham anchagina oson. Bu savollarga javob berguncha siz qiynalib qolmaysiz. IELTS Speaking Part 1 savollarini siz IELTS Speaking Assistant App deb atalgan telefon dasturdan, mobilni dasturdan olishingiz mumkin yoki IELTS Speakingda eng ko'p tushadigan Part 1 savollarni PDF shaklida English Platform Library Telegram kanalimga yuklab qo'yaman. Mana shu kanalimdan savollarni topishingiz mumkin. Ha, aytgancha bundan tashqari Instagram sahifamga ham obuna bo'lib qo'ying, chunki Instagramda ham siz uchun har kunlik foydali stories, foydali reels va videolar tayyorlab boraman. Endi esa sizga IELTS Speaking Part 1 savollardan foydalanib qanday speaking qilishingiz kerak shuni o'rgatmoqchiman. Misol uchun aytaylik, siz IELTS Speaking Assistant app mobil dasturini telefoningizga yuklab oldingiz yoki men sizga yuborgan PDF shaklidagi savollarni ochdingiz. Bitta savolni o'qiysiz. Misol uchun handwriting, qo'lda yozish haqida savollar berilgan. Do you usually write by hand or write by using a computer? Ya'ni ko'pincha qo'lda yozasizmi yoki kompyuterda yozasizmi deb savol so'ralyapti. Endi speakingni rivojlantirish uchun o'zingizga o'zingiz qoida qilib oling. Har bitta savolga javobingiz kamida 3ta gapdan iborat bo'lsin. Bittagina ha yoki yo'q deb qisqa javob berib qo'ymang. Bunaqa qisqa javoblar bilan speaking qobiliyatingiz rivojlanmaydi. O'zingizga o'zingiz qoida eslab qoling. Har bitta javobingiz 3ta gapdan iborat bo'lishi kerak. Va boya men o'rgatgan struktura va kerakli qoidalardan foydalanib gap tuzamiz. Well, I usually write using a computer. Men ko'pincha kompyuterdan foydalanib yozaman. Endi bitta gap aytdim, yana 2ta gap aytishim kerak ko'proq speakingni mashq qilishim uchun. Because it is faster when I write on a computer. Kompyuterda yozsam anchagina tezroq. Yana bitta gap qo'shaman. Besides that, degan bundan tashqari. Besides that, I can always save my files on a computer. Bundan tashqari, fayllarimni kompyuterga saqlab qo'ysam ham bo'ladi, degan. Ko'ryapsizmi? Savolni o'zingizga o'qiysiz va o'zingiz mana shu savolga 3ta gap bilan javob berasiz. Ammo javoblaringizni zinhor yoza ko'rmang daftarga, chunki yozsangiz u writing activity bo'lib qoladi, speaking emas. Gaplaringizni og'zaki, miyangizda tuzishga harakat qiling, yozishni o'rniga. Yana bitta misol o'qiylik. Nowadays, how do most people write things? Hozir ko'p odamlar qanday yozishadi? Bunga ham 3ta gap bilan javob berishga harakat qilamiz. Well, nowadays o'zgartirdik. At present, some people write using a computer, but ikkinchi gap qo'shamiz. But students, school pupils usually write by hand. Ba'zilar kompyuterda yozadi, ammo maktab o'quvchilari, talabalar qo'lda yozishadi. Because it is a school requirement. Chunki bu maktab talabi. It is a school requirement. Ko'ryapsizmi? Mana shu tarzda og'zaki gap tuzib ketaverasiz va gaplaringiz sodda oson bo'lib qolsa, bundan xavotir olmang. Boshlanishda oson, sodda gapirish tabiiy holat.
Men sizga videoni boshda aytdim-ku, bu video oxiriga qadar ingliz tilida gapirishni boshlaysiz deb. Shuning uchun hozir sizdan 2 ta speaking savol so'rayman va har bitta savolga javob berishingiz uchun 5 soniya vaqt beraman. Siz esa savolimga hoziroq og'zaki javob berishga, miyangizda gap tuzishga harakat qiling. Boshladik. Birinchi savolim. When do children begin writing in your country? Oh, great! Very interesting. Keyingi savolim. How do children learn handwriting in your country? Oh, that's very interesting. Thank you very much. Umid qilamanki, bu video speakingni practice qilishingizga, speakingni qanday o'rganish kerakligini tushunib olishingizga sizga yordam bera oldi. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, izohlarda more speaking tips please deb yozib qo'ying. Agar ko'p izoh qoldirilsa, speaking haqida yana bitta shunday video tayyorlab, u videoda bundan ham qiyinroq, murakkabroq gaplar tuzishni, ingliz tilida ko'proq gapirishni o'rgatishga harakat qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, qadrdorlarim.